Xabaringiz bor, mamlakatimizda Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputatlari saylov jarayonlarining ilk bosqichi start olgani. Fuqarolar ushbu muhim siyosiy jarayonlarda o'zi xohlagan partiyaning saylovlarda ishtirok etishini qo'llab-quvvatlab imzo qo'ymoqda. Har bir partiya kamida 40 mingdan ortiq imzo to'plashi lozim. Aynan mana shu jarayonlar Namangan viloyatida ham davom etyapti. Muxbirimiz lavhasi shu haqda. Mamlakatimizda 5 ta siyosiy partiyalar mavjud. Turli g'oya va maqsadlarni ilgari suradigan partiyalar joriy yilda o'tkaziladigan saylovga qizg'in tayyorgarlik ko'rmoqdalar. Imzo yig'ish saylovda qatnashishning eng muhim talablaridan biri saylov kampaniyasining boshlang'ich pallasi hisoblanadi. 26-iyuldan boshlangan mazkur jarayonda Xalq demokratik partiyasi ham munosib ishtirok etmoqda. Namangan viloyatida Xalq demokratik partiyasiga 60 mingdan ziyod a'zolarimiz bor. Siyosiy partiyalarimizda ham 108 nafar deputatimiz faoliyat ko'rsatyapti. Qolgan partiyaga nisbatan bizni Xalq demokratik partiyasi vakillari o'tgan saylov jarayonida ko'proq ovoz egallashgan. Bu yilgi saylovlarda ham Xalq demokratik partiyasidan ko'rsatilgan nomzodlar ko'proq ovoz olishlarini maqsad qilgan holatimizda imzo yig'ish jarayonlarini ham ko'tarinki ruhda tashkil etamiz. Namangan viloyatida Xalq demokratik partiyasining 800dan ziyod boshlang'ich partiya tashkiloti faoliyat yuritadi. Fuqarolarga partiyaning bosh g'oyasi hamda bo'lajak siyosiy jarayonning mazmun mohiyati tushuntirilmoqda. Elyorbek Hojimirzayev ham bugun imzo to'plash jarayonida ishtirok etayotganlardan biri. Uning qarashlari partiyaning g'oyasi bilan hamohangligi sababli u ham imzo varaqlarini to'ldirdi. Bugungi imzo yig'ish jarayonlarida qatnashdim. Shu tufayli meni qiziqishim yanada ortdi. Kelajakda shu partiyadan xohlasa deputat bo'lib chiqish niyat qilib qo'ydim. Jamiyatni rivojlantirish hamda demokratik davlat barpo etishda har bir saylovchining ovozi muhim. O'z kelajagiga befarq bo'lmagan fuqarolar siyosiy jarayonlarda faol bo'lishlari talab etiladi. Mazkur imzo yig'ish jarayonlari 15 avgustga qadar davom etadi.